Kulib turib tekinga olib ketdi degan gap bekorga emas aka. Kunimni olishsin, bekorga beraman molni. Gap yo'q aka. Muomalasini qilsangiz bo'ldi. Abrarjon, Bu ikkita mana bu shvedimizni to'rttasi qarang. Bitta odamni moli, mana. Har bittasini hech ko'rsa ko'rmanglar, mana bu. Mana bu. Mana busi gibrid ekan, simentalga. 10 million 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка. To'rttalasini olsa, To'rttalasini bir joyga olishsin, 10 million 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab ketdi. Barakasini bersin akalar, vodiy bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Assalomu alaykum, Abror Ali kanalining ashaddiy muxlislari, chorva ishxonasida mana bunday puli yengil xunojinlarda xudo xolasa kutib turgan akalar, sizlar uchun maxsus video bo'ladi. Ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib, kommentariyaga olovchalarni qoldirib, layklar bosib tursalar, xudo xolasa biz video mavzularimizni boshladik akalar. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar qishlog'i Qatondamiz. Muxtor akamda mol firmalariga kelganmiz, xudo xolasa. Buni yemoq ichmoqlarni, dastlabki xizmatlarini to'liq qilib, akamiz o'zlari to'liq qilib yoritib beradilar. Bugungi sanamiz 16 dekabr, hafta kuniga seshanba, seshanba kuni hammalarga xayrli va barakali bo'lsin deb, xudo xolasa videolarimizni boshlaymiz. Akamiz o'zlari bu tarafda Assalomu alaykum. Videoga tayyor bo'lib turibdilar Abror aka. Ali kanalining obunachilari. Xudo xolasa mollar zo'r bo'ladi. Abrorjon. Lekin aka, bu xunojlarni ko'rib o'zim ham men uzoqdan ko'rib buqami dedim, ishqiboz bo'lib qoldim lekin. Ammo laykni bosib, kommentariyalarni yozib, chiroyli alik qilishsin, mollar xudo xolasa zo'r bo'ladi. Molni Aka, mana ko'rsating. Qarang. Molni qarang. Lekin ishqiboz bo'ladigan variantlarni qarang, orqalarini. Orqa holatlari ham. Lekin kelib qo'ygan variantlar qarang, to'rt burchak bo'lib qolgan, коробка. Buni aka, yemoq ichmoqlarini bir qator o'zingiz aytsangiz. Yemoq ichmoqlari bir haftaga javob mollar. Bir hafta Bir garantiyasini hafta beramiz. Garantiya. Yash qog'ozdan yuqadigan kasallikka garantiya yo'q, qolganiga hammasiga bir haftaga garantiya. Kerak, kerak. Oyoqlari ham stakan tuyoq hali bu. Lekin o'ta zo'r bo'lgan bo'ladigan sigirlarni lekin olib kelganlar Xudo ekan. xolasa odamday bo'ladi-da, bu 2 metrga yaqin mollar. Abrorjon, qarang, sizni kanalingizda yangi Aka, videoni cho'zmaymiz. Bular Bo'ladigan, tengasini bo'ladigan aytamiz. qilib, a? Xudo xolasa Abror Ali kanalidan telefon qilyapman deyishsa, mana uni 15, 14 yarim emas, 14 million so'm kami bor. 14 million kami bor. 14 million so'm kami bor. Telefon qilishsin, ishlarni bitirib beraman. Barakasini bersin akalar. Sunnatiga chiroyli qilib 50 ming, 100 ming emas aka. Bu 50 ming, 100 ming o'tadigan bo'lsa, biz kami yo'q deb qo'yamiz. Kami yo'q deydi. Ha. Lekin aka, Kami yo'q deb qo'yamiz. Gap yo'q ekan, mana qarang. Mana buni qarang. Hammasi o'zgacha narsa, o'zgacha. O'ta o'zga dunyo. Qarang. Bunaqa mol 2025 da kelmagan. Lekin kanalda ham yangi aka, lekin. Va ishonavering, kanalni xudo xolasa rivojlantirib 10 mingta like, haligi 10 mingta odam ko'rib beradi. Gap yo'q, aytganingiz kelsin aka. Buni Kanalda qarang. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turamiz aka. Bu qarang. Obuna Ishqiboz bo'lma. bo'ladigan variantlarda. Og'ilga olib kelib turib, orqasidan qaraydigan sigirlar bo'ladi aka. Birinchi bo'lib obuna bo'lma akalar. Biz yangimizda, bu kanalda yangimiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xolasa mol o'ta arzon qo'yib beramiz. Gap yo'q. Kanalda rivoji uchun ham arzon qo'yamiz. Buni aka, bo'ylari necha aka? 1 metrga olasiz. 1 metrga. Ha. 1 metrga olaverasizlar aka. Unaqa yo'q narsani aytmaymiz. Bu реально telefon qilishsin, 12 million so'm kami bor. Buni 12 millionga qo'yamiz. 12 million so'm kami bor. Вообще arzon qo'ydingiz lekin aka. Telefon qilib kommentariyaga yozib berishsin, mana uni 11 million 500 mingga vodiy bo'ylab Barakasini bersin akalar, 500 ming o'tib yubordilar lekin. Kanalga obuna bo'ldim desalar, lekin bundan ham arzon bo'ladi. Metrga gibrid variant. Mana bu toza Shvediyadan mana. Shvedda ham oq quloq oqdim shu variantlar. Mana bu to'rtinchisi mana. Mollarni yosh oyligi 5 oylik, 4 oylik atrofida. 5 oylik, 4 oylik. Bitta odam olib boqqan dedingiz aka. Bitta odamda molini bollari ekan. Ko'rib Bir turgan joyda bo'lsangiz aka, bittadan like bosib qo'yamiz. Abrorjon, mana bularni tanlab olishsa, mana buni, mana bu ikkovini 11 million so'mdan kami bor. Bu ikkalasini 11 milliondan kami 11 bor. Milliondan kami bor. Mana buni 10 million 500 ming so'm kami bor. Bunisini 10 million 500 ming. Simentalga gibrid variant. Ha. To'rttavini men oldim, uka, menga jo'natib ber deyishsa, Abror uzidan chiqdim deyishsa, qarang. Bitta viloyatga qilamiz, faqat kelishilgan holatda. Kelishamiz, u kelishmaydigan ish yo'q. Kelishamiz. Dunyo bo'ylab qilib beramiz. Mana bu ikkalasini ko'rsating. Mana ikkala. Shu Og'iz burun holatlari ham ideal turibdi lekin. Российский o'ta ideali. Mana uni qarang, molni. Mana buni qarang. Mana mol. Aka, mol olsangiz bizdan oling demaymiz. Zo'rini oling, lekin zo'r foyda qiladigan variant, qarang. Shu Shu joyga bittadan like bosib qo'ying. Bizdan olishmasa Abrorjon, kimdan olishsa molni zo'rini olishsin. Bunaqa miking-chiking mol gapir gap gapirmayman. Buni bo'yla buniki ham 1 1 metr. 5 ta. 1.5 dan 1 ikkalasi. 5 ta ikkovini bir joyga oldim uka men. Abrorjon o'zidan telefon qilyapman deyishsa, uka gap eshiting. Bunaqa yo'q narsani qo'ymayman. 11 million so'mdan beraman. 11 dan ketaveradi. 22 million pulim bor desa. Mash kanaldan telefon qilishsa 11 million so'mdan Toshkentgacha dostavka qilib beraman. Barakasini bersin akalar. 11 milliondan lekin qarang 1.5 xunojilarimiz super narxda. Ikkinchisini ham ko'rib qo'ying akalar. Mana. Rossiyskiy xunojilarimiz. Bunisini ham hammasi akalar o'zgacha narsalar. Mana qarang. Buni bo'ylari necha aka? Buni bo'yi 1.8, 1.5 plyusga ham olishaversin. 1.5 plyus. Lekin uzunligi ham uzun aka. Mol o'ta uzun, o'sha toza sementalga rossiyskiy mol gibrid. Orqa holatlarini ham ko'raverasiz mana. Hech qanday kasalliklar yo'q. Yo'q, yo'q, Akamiz yo'q. garantiyasini beradilar. Xonadondan sotyaptilar, garantiyasini beradilar. Biz bir haftaga garantiya beramiz. 3 kunga garantiya bermaymiz. Bir hafta bizni bo'yinda mol, Xudo xolasa havodan yo'qotgan kasalligiga yo'q. Yeb ichari, sog'lik salomatligiga bir hafta garantiya beramiz. Aka pulini ayting endi buni. Puli Maqsad qiziq. sotish 12 millionga vodiy bo'ylab dostavka qilib beraman. 12 millionga ketaveradimi buni? 12 million so'mga vodiy bo'ylab dostavka. Barakasini bersin akalar. Shu joygacha ko'rdingizmi? Bitta like bosib, obuna tugmasini bosib qo'ying. Lekin narxlar lekin super bo'ldi aka. 2025 da bunaqa narx qo'yilmagan. Gap yo'q aka. Mana shu kanal rivoji uchun akalar laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Molni mana shu kanalda o'ta arzon qo'yib beraman. Bizni kuzatib turasiz akalar, qarang. Lekin shunga ishqim ketdi aka. Xudo xolasa molni hammasi ideal. Telefon qilishsa ish bitadi. Bo'ldi akalar. Pastda raqamlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Narxlar lekin super bo'ldi. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu akani ko'rganlar bittadan like bosib. Laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu kanalda chiqadi molni arzoni. Gap yo'q aka.